Umarjon, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz, Rahmat. sog'misiz? Qo'lingiz dard ko'rmasin. Qo'lingiz juda ham yengil. Mana muolaja olgani keltiraman. O'sha kechadan beri boshim sinchib og'riyotdi. O'shanga sizga murojaat qildim. Shunaqangi o'zimni yengil his qilyapman. Endi o'zim syomka qila olmayman. O'sha shunday kadr ortidaman. Mana ko'pchiligi bir aniqlik keltiringlar. Bir xilla ikkilanadigan odamlar ham bor. Haligi hijoma yaxshimi? Osa qanaqa ta'siri? Keling shu haqida bir gaplashaylik. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Xo'p, yana qo'shimcha savolingiz yana patsientlardan, bemorlardan, odamlardan beriladigan savol. Shu hijoma qildirsammi, keyin zuluk o'dirsammi, keyin yoki donorskiy holatda qon topshirsammi, keyin yoki chertma hijoma qildirsammi, keyin deyshatda peshonadan olishyapti-ku hozir. Bunga umumiy holatda bu amaliyotlarda hammasini qon olib davolash usuli deymiz. Ya'ni inson tanasidan ma'lum miqdorda qon olib davolashlik. Bitta narsa demoqchisiz. Hammasi bitta narsa. Bitta narsa, faqat bu inson tanasiga qilinadigan ta'sir yo'nalishi boshqa-boshqa. Misol uchun, boshqa yo'l, u boshqa yo'l, bu boshqa yo'l. Xo'p, endi savol tug'iladi. Inson tanasidan umumiy qilishimiz kerak-da hozir hammasini, keyin uni bo'lib-bo'lib aytib beraman. Inson tanasidan qon chiqib ketsa qanaqa foydasi bor? Keling, buni bir ikkita misollar bilan, keyin yaqinda bir kelgan bemorimiz bilan bo'lgan suhbatda, zo'r suhbatda men sizga aytib beraman. Ya'ni u ayol kishi aytayaptiki, mani 5 yil oldin davlena qiynardi, bosh og'rig'i qiynardi, bo'yinlarim tortib og'rirdi dedi. Ana dedim, nima bo'ldi? Nima biror bir lechenie qildingizmi desam, qarang deyapti, xursand bo'lib kulib aytib beryapti-da bu narsani. Bir kun deydi, uy tozalab yursam, shu bir palakat bo'lib bo'ynimni derazaga urib oldim, o'sha oyni kesib yubordi deyapti. Endi skoriy kelgan, uni shoshilinchga olib borishgan, to buni tikib jarohatni bitirguncha o'sha jarayonda juda ham ko'p qon ketgan. 500 gram bu yoqda hisobi bo'yicha ketganda kiyimlari qon bo'lib ketdi dedi. Ha dedi, keyin nima bo'ldi keyin esa endi buni tikdi, chandig'i ham turibdi, ko'rsatdi. Tikkandan keyin uyga keldim, bir hafta uyg'ondan keyin e'tibor beraman dedi. Davlena ham yo'q dedi, bosh og'rig'i ham yo'q dedi, bo'yindagi og'riqlar yo'q dedi. Keyin shunda bir fikr qildimki, deyapti o'zi. Demak, o'sha menda qon ko'paygan, shu qon olinishi kerak bo'lgan, shu narsa menga shifo bo'lgan. Bu hali bir palakat, bir xosiyatli bo'lganda xullas. Yana bir aka aytib beryapti, onam deydi, bu 10 yil oldingi gap. Onaxon deydi, davlenasi bor edi. Shu ular ham yiqilib tushdi, peshonani urdi, qon ketdi. 200-300 gram qon chiqib ketdi. O'sha qon yo'qotilgandan keyin davlenadan onam qutulib qoldi. Yaxshi bo'ldi. Xo'p, endi umumiylashtirsak bu narsani, inson tanasidan qarang, qon chiqib ketishligi tanaga ijobiy ta'sir qiladi. Birinchi o'rinda davlenaga, bosh og'riqqa, o'sha bo'yindagi og'riqlarga va quloq shang'ilashlarga zo'r ta'sir qilyapti. Oddiy holatda bu palakat bo'lib qon chiqib ketishligi. Endi biz donorskiy topshirsak ham bu foydali. Ya'ni inson tanasidan o'sha 300-400 gram qon olib tashlanadi tomirdan. Bu ham foydali. Qon kamayadi, o'sha oshib turgan, ko'pirib turgan, odamda sig'may ketib turgan qon kamayadi va inson tanasiga ijobiy ta'sir qiladi bu. Endi ikkinchisi hijoma usuli, o'sha o'zining tochkalari bor. Bo'yinga, belga, boshga, quloq orqasiga qo'yishlik, o'sha davlenani, bosh og'rig'ni, yelka og'riqlarini davolashda eng zo'r usul hisoblanadi. Zuluk sal bundan boshqacharoq bo'ladi. Zuluqda qon olishligi, uni qon tortishligi muhim emas. Zuluqda ichida o'zining maxsus suyuqligi bo'ladi. Biz endi zahri deb tushuntiramiz, ko'proq misol uchun ilon zahri, chayon zahri, ari zahri deyiladi-ku. Shu narsa qon tarkibiga kirishligi qonni strukturasini, qon ichida bo'ladigan moddalarni suyulishiga, o'sha elektrolit trombositlarni yaxshi aylanishiga sababchi bo'ladi. O'sha grudniy moddasi 100dan ortiq, 150dan ortiq fermentlari bor deydi, shu foydali bo'ladi. Mana bu peshonadan olinib turgan chertma hijoma ham o'sha boshdagi ko'payib turgan, sig'may turgan, bir odamni qiynab turgan, tomirlarga sig'may turgan qon chiqib ketish sababidan og'riqlar ancha ketadi, ancha yengillik bo'ladi. Endi aylanib-aylanib bularni ichida endi hammaga aytaman, eng go'zali, eng chiroylisi dunyodagi eng yaxshi inson, bizga musulmonlarga eng yaxshi bo'lgan inson tavsiyasi bu hijoma. Hijoma qon olib davolash usullarining ichida eng zo'ri. Hijomada kelgan hadislarda bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijoma
qilib davolanishligida ummatlarga tavsiya qilganda sahobalar o'sha sog'liqlaridan shikoyat qilib kelsa hijoma haqida hijoma qilishlik to'g'risida ularga taklif qilgan hijoma qildiringlar deyilgan. Shunda hadislarni ma'nolari bor qoningiz ko'payib sizni o'ldirib qo'ymasin ya'ni davleniya qon ko'payib ketadi inson endi tanovul qiladi ovqatlar go'shtlar har xil narsalar aralashtirib yeymiz hammasi qon bo'ladigan narsalar ayniqsa maishatlarda yuradigan erkaklar maishat deganda endi ichkilik emas yaxshi ziyofat qilib yaxshi go'sht yeb yuradigan odamlar kuni obedi ham ujini ham zavtiriga ham go'sht bo'ladiganlar borku qon ko'payib ketadi qon quyuqlashi ham shundan qon quyuqlashib ketadi maishatdan keyin qon quyuqlashib ketadi endi o'sha hadislarda qoningiz ko'payib sizni o'ldirib qo'ymasin qonni quyuqligi sizni o'ldirib qo'ymasin qonni shiddati sizni o'ldirib qo'ymasin degan so'zlar bor ma'nolari endi o'sha gipertoniya o'sha qon quyuqlashi qon ko'payish hammasiga to'g'ri keladi va hijomani o'sha eng zo'r tarafi bu shifo hijoma asbobining tilinishida mana o'zingiz ham ko'p marta hijoma olgansiz agar sezgan bo'lsangiz o'zi tilinishni o'zida odamda yengillik boshlanadi ya'ni chaqaloqlarga yosh bolalarga nima uchun biz hijoma qilamiz ulardan maqsad qon olish emas ularda o'sha bonkasini to'ldirib qonni olib tashlash emas tilinishni o'zi shifo ya'ni o'sha biz eng yaxshi ko'rgan insonimiz eng yaxshi ko'rgan insonimiz tavsiyasi hijoma shifo hijomada shifo o'sha tilinishda deyilgan xudo xohlasa o'sha tilinishlar o'sha igna reflektor akupunktur degan holatlarga ham ta'sir qiladi yosh katta akalarimiz o'sha choyxonalarda yuradigan akalarimiz keladida o'sha do'stlari bilan gaplashganda hijoma qildiryapman desa undan ko'ra o'sha donorskiy topshirgan borib qon topshirgan foydali deydida kimgadir foydang tegadi qoning olingan ular ham to'ppa to'g'ri gapirishyapti o'sha insonlar ham donorskiy borib tomiringdan qon topshirgin degan insonlar ham to'ppa to'g'ri gapirishyapti faqat boya yuqorida aytganimdek bu qon olib davolash usulini o'sha shifokor misol uchun biz hajjomlar kelsa chiroyli qilib tushuntirib beramiz xohlasa borib donor bo'lib qon topshirsin xohlasa hijoma qilsin xohlasa zulu qo'ysin o'sha ta'sirlarini o'zi keyin sekin bilib oladi bu narsani umarjon kattakon rahmat yana keyin maslahat uz kanali o'sha muxlislari yoki o'sha mehmonlariga beriladigan savollarga yana bir video qilib chiqaramiz man hammaga tavsiya qilaman hijoma bilan davolanish usuli eng zo'r usul bu hop agar kimgadir foydam tegadi qon topshirsam yaxshi bo'ladi desa mayli donorskiyga boring u ham foydali uni ham foydasi bor buni ham bir biridan farqlash buni bir biridan ajratish bu noto'g'ri ish boya aytganimdek hammasi qon olib davolash usuli bizni shu o'zimizni tanish tabiblar o'zimizni tanish hajjomlarni bir maqsadi borki shu meditsina bilan tabobatni uyg'unlashtirish ba'zi bir insonlar buni ajratishga harakat qiladida bizni misol uchun hajjomlarda bu tabiblik bilan shug'ullanib turganlarda qora qilishga yomon otliq qilishga harakat qilinadi yo'q man xursand bo'ladigan jihati nevropatologlar bor terapevtlar bor zo'r zo'r mutaxassislar bor prostatani davolaydigan urologlar bor shu davleniyani davolovchi kardiologlar bor hijomaga jo'natishadi o'zlari birinchi kelgan bu yerga ular tanishganmiz ular bilan yaxshi gaplashib tanishgandan keyin o'zlari hijoma olganda buni ta'sirini ko'rgandan keyin patsientlarini bu yoqqa jo'natadi o'sha tushunadigan mana shu narsa tabobatga ixlosmandlarni jo'natishadi biz gapni oxiri qissadan qissa shuki albatta hijoma qildiring zuluh qo'ydiring xohlasangiz o'sha donor bo'ling albatta bu foydali tanaga judayam foydali buni zarari yo'q побочный effekti yo'q faqat endi ishonchli joyda ishonchli mutaxassislar tajribali mutaxassislar qildirish tavsiya qilaman hop hurmatli bu videoni ko'rganlar oxirigacha ko'rganlar so'zimiz yakunida siz hijoma qildirganmisiz zuluh qo'ydirganmisiz yoki donor bo'lib qon topshirganmisiz albatta uni kommentariyaga yozishingizni iltimos qilaman va yana sizni qiziqtirayotgan savol bo'lsa uni ham kommentariyaga yozishni bizga savol berishingizni iltimos qilaman xudo xohlasa bularni jamlab bular orqali bizga ham ilm bo'ladi bularga javob berishga harakat qilamiz agar kamchiliklar bo'lsa gaplarimizni noto'g'ri joylari bo'lsa kamchiliklari bo'lsa buni xudo xohlasa afv etgaysizlar
Xohlasa. Kattakon rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar.